Şu yakın atrofta yaşayan koşullardan biri bakır çakır ne işte yetip gelgen. Guvah cinayetini korktu mu? Ceset yotken cöge yetip geliyetkeni de kette tezlikte hareketlenetken ladalar biz avtomobilini korgen. Lekin onu haydovchisi katil mi yok mu bunu sana bilmeyin. Ha, guvohga marhum avvaldan tanış bo'lgan ekan mı? Hozircha shaxsiy oydinlik kiritishimiz kerak. Mana bu yerdagi holatga ko'ra ovloq joy, dasturxon tuzab, spirtli ichimlik iste'mol qilish uchun jinoyatchi bilan marhum anchagina bir-biriga yaqin bo'lgan bo'lish kerak. Unda murdani shaxsiga oydinlik kiritilgach, gumonlanuvchini qarindosh urug'lari hamda tanishlarining orasidan qidirarkanmiz. Mana bu yerda qolgan buyumlardan yaxshilab barmoq izlarini olish kerak. Ha, DNK deganlaridek bajariladi. Buni qarang. Tanadagi jarohatlarga qaraganda qotil ancha qonga o'rgangan shekilli. Jinoyat qilaverib ko'zlari ham pishib ketgan. Uncha-muncha odam ko'zga hujum qila olmaydi. Demak, shu kabi vahshiylikni amalga oshirganlarni birinchilar qatorida tergovga jalb qilarkanmizda. Ha, qorda qolgan oyoq kiyim, avtomashina balonlarini ham ekspertizaga olib yuboring. Xo'p, bo'ladi. Bular ham bizga ancha jinoyatni ochishimizga yordam beradi. Shunchalik vahshiy bo'lishi mumkinmi? Ekspertiza guruhi yetib kelganmiz, ularga xabar beray. Yaxshi. Mirzohid. Mirzohid dedim. Chiqa it. Bo'lmasa shu uyga qo'shib seni ham yo'q qoraman. Chiq dedim. Yana shu ahvolmi? Aka, sana dastingdan tinchlik bormi? Tinchlik? Tinchlik yo'q. Sen bola meni hayotimni barbod qilding. O'ldiramasan iblosni. O'ldiraman. O'ldirmaganim bilan bo'g'ib o'ldiraman. Uyga kim kiray, aka? Qo'ni qo'shni eshitibdi, sharmanda qilma. E, nima bo'lsa bo'lar. Tupurdim hammasiga. Yo'qol uydan ket, bor yo'qol. E, menga qara, yaxshilik uyga kir. Bo'lmasa oqibati yomon bo'ladi, aytib qo'y. Voy, qara. Qizjonim, hozir o'zda oqsani bu qizda go'shtingni sıkka satanlar! Hadi ayıp! Kolini oldu ki! Kolini oldu ki sen! Kolini oldu ki! Karat Burgan! Sen keçesi okuyorken indi öldürüp yok orama! Kolini oldu ki sen de! Marhum ne? Ya'ni akangizni oxirgi marta qachon ko'rgandingiz? Kecha ertalab soat 7-8 larda uydan chiqib ketayotgandi. Qayoqqa borishini aytmaganmidi? Yo'q. Kim bilandir ko'rishish rejasichi? Aniqini bilmayman. Qayerda ishlardi? G'irt bekorchi edi. Oxirgi paytlarda aroqqa mukkasdan ketib qoldi. Dushmanlarichi? Dushmanlari? U bu kim bilan tortishib qolganmi demoqchiman. To'g'risi keni uydagilari bilan. Nima sababdan? Uydan haydab yuborgan uchun. Xullas, onlayn qimorda pul yutqizib qo'ygan. Uydagi hamma narsalarini sotib qarzlarni to'ladi. Keyin uyda har kun janjal bo'lardi. Sizni ham urishganmi? Men bilanmi? Yo'q. Qaltirashingiz g'alati. Tishlimi? Nimaga kiyimlarimni olib chiqib tashlayapsan? Bo'yda boshqa qorayni ham ko'rmay. Tushunmadim, qachondan beri sen menga xo'jayin bo'lib qolding? Hozirroq narsalaringni oyinda surib yop. Qaytib kelmagin. Aroqxo'r,
Ey, birinchidan bu uyni kattasi menman. İkincisi, o'zingdan kim yasab olgansan bilmayman-u. Yaxshi ish qilmayapsan. Rahmatli otamning vasiyati bor. Uy meniki. Shunaqa ekan, uyga xo'jayim menman. Demak, meni haqqim bor haydashga. Agar yarim soat ichida narsalaringni olib uyimdan chiqib ketmasang, yoqib yuboraman. Sal o'zingni bosga, sal o'zingni bos. O'zi nima bo'ldi? Nimaga bu bunaqa to'ningni teskari kiyib olding? Ha? Esingda yo'qmi? Ha? Yo'q. Kecha kiyib olib, ichib olib meni o'rganing. Shuna qildim. Voy. Buni qara-ya. Endi odam mastlikda nimalar qilmaydi endi. Qo'y, qo'y uka, hammasini unut, esingdan chiqar, esingdan chiqar. U ham mayli. Bilasanmi nima deding? Nima dedim? Xotinimga o'ynasan deding. Ammo lekin bu gapda jon bor. Bechara kenemmi? Tuhmat qilib qayda bording? Ulay agar yomon ko'z bilan qaragan bo'lsam. O'lotvas. Men bir narsani bilmasam, gapirmayman. Shundaymi? Aslida hayotimni barbod qilgan sen bo'lasan. Sen. Nima? Ha, nima deding? Qaytar dunyo dedilar. Uka, sen ham uylansang, senga ham yaxshilab qaytaraman. Siz mana shu gaplaringiz uchun. O'rta boshliq. Mahalla raisining ko'rsatma berishiga qaraganda, aka-uka o'rtasida tinimsiz meros ustidan kelishmovchiliklar yuzaga kelgan. Va aynan shu oila mahallada notinch oilalar ro'yxatida turgan. Bu nizolar qotillikni undagan demoqchimisiz? Bo'lishi mumkin, chunki qarang. Qo'shnilar ham bir necha bor shu oiladagi notinchlik haqida uchastka noziriga xabar bergandi. Bundan chiqdi Mirzoxit Norqulov tergovni chalg'itish maqsadida noto'g'ri ko'rsatma bergan, shundaymi? Bo'lishi mumkin, chunki u nimandir yashirishga urinyapti. O'zini tutishi juda ham g'alati. Ha, uning nomiga mashina olinmagan shekilli. Yo'q, mashina olinmagan, lekin unga kimdir yordam bergan bo'lishi ham mumkin-ku. Norqulovni jinoiy sherigi kim bo'lishi mumkin? Hozir. Asad Sodiqov, u marhumning qaynukasi ekan. Bir hafta oldin ozodlikka chiqqan. Bunday deyishga asosingiz bormi? Ha, chunki 3-4 kun oldin ularning o'rtasida kelishmovchilik yuzaga kelgan va marhumga uni qaynukasi o'rtacha og'irlikdagi jarohat yetkazgan. Jinoiy ish qo'zg'atildimi? Shifoxonaga yetkazilgach, u yerdagi xodimlar ariza bilan murojaat qilgan. Norqulovni qo'lga olish uchun borgan ichki ishlar bo'limi xodimlari esa uni yashash manzilidan topolmagan. Shundan so'ng oradan bir kun o'tib Norqulovni jasadi topilgan. Qasd olish maqsadida o'ldirishganmikin? Rosha! Chiqar Rosha! Chiq bu yoqqa maraz Rosha! Va hozir, hozir. Kim o? Ye? Asad? Sanmisan? Xamodan qachon chiqding? Va menga qara, sen erkakmisan o'zi? Bu nima deganing o'rta? O'rta deman meni. Kelolni turmaga borib, seningga uylanmoqchiman. Seni roziligingiz qoldi faqat degansanmi deding? Shunaqa edi o'rta. Agar ko'zidan bir tomchi yosh oqsa, ayab o'tirmayman demadim. Men qara o'rta, senga hamma vaziyatni noto'g'ri tushuntirish shekilli. Undan ko'ra o'zingni bos. Uyga kiraylik. Bir pila choy ustida birga gaplashib o'tiramiz. Senga hammasini tushuntirib beraman, og'ayni. Kirmayman o'sha g'aflatxonangga. Bu yerga sen bilan hisob-kitob qilgani keldim. Tushundingmi? Sinimga tushirgan har bitta mushti uchun javob berasan. Ana mana shu pichoq bilan seni. Tushundingmi? O'zingni bosib o'yna. O'zingni bosib. So'yaman seni. O'zingni bosib o'yna. Mana bu sayyidni sinimmi? Sen misan? Nima qilyapsan? Otur kız. Otur başımı diyeyim bari. Otur başımı diyeyim. Pıçağını ver. Pıçağını ver. Ben sana, ben sana o zeyim. Hadi ki, boğazda taşıyım ben. Hayvan, maraz. Ben mamla hazırlaşmak için.
Nima qilib qo'yding? Nima qilibman? O'ldirib qo'ysa, qamalib ketasan. O'libdimi? Tez odam chaqirish kerak. O'libdimi? Men qara. Qara. Alo. Tez yordammi? Nimalar qilib qo'ydim? Nimalar qilib qo'ydim? Ey Xudoyim. Nima qilaman endi? Militsiyaga borsammikin? Yo'q. Odam o'ldirib qo'ydim deymanmi? Yo'q, bo'lmaydi. Yo'q, bo'lmaydi. Unda qayoqqa boraman? Qayoqqa boraman? Ketish kerak, uzoqroqqa ketish kerak, uzoqroqqa ketish kerak. Ravshan Darxulovni o'limi haqida eshitdingizmi? Ha, oz eshitdim. Uni qotilini topishda bizga yordam berishingiz kerak. Kim o'zi ham zo'r ish qildi. Mirzo o'qit kelib qolmaganda o'zimni o'ldirardim. Aksiga olib, shifoxonaga tushib qoldingiz. Nima deb o'ylaysiz? Sizning o'rningizga bu ishni kim qilishi mumkin? Bilmadim. Balkim yaxshilab o'ylab ko'rarsiz. Jonga jon, qonga qon degan do'stlar ko'pdir-a? Bilmayman deb. Nahotki siz uchun qasd oladigan odam bo'lmasa. Bilmadim. Aytingchi. Sizni xayolingizga birinchi bo'lib kim keldi? Hech kim bilmadim. Bizdan nimani yashiryapsiz? O'rta boshliq. Keling. Xo'sh, ishga doir biror-bir yangilik bormi? Yagona guvohimiz tasvirlab bergan mashina rusumi hamda shu rangdagi mashinalar hozircha o'rganilyapti va bizda 5 ta gumonlanuvchi bor. Demak, ularni har biri bilan alohida shug'ullanishimiz lozim. Tushunarli. Ha. Avtomashinalarni ham maxsus ekspertiza ko'rigidan o'tkazishimiz kerak. Xo'p, bo'ladi. Jinoyat sodir bo'lgan vaqtda ular qayerda bo'lgan va marhumga ularning qanday aloqasi borligini ham aniqlashimiz kerak. Tushunarli. Avtomashinalarni ko'zdan kechirishimiz kerak. U yerdan biron bir narsa, soch tolalarimi, teri namunalarimi yoki barmoq izlari bo'lgan bo'lishi mumkin. To'g'ri. Ha, marhumning akasi va qayni ukasi haqida qanday fikrdasiz? Ikkalasi ham harakatlari g'ayritabiiy. Birga til biriktirib olishganmi? Ha, menda ham shunday taxmin bor. Bu jinoyatni o'zlari qilmagan bo'lsa-da, kimningdir qo'li orqali qilgan bo'lishlari mumkin. To'g'ri, Ravshan Norqulovning o'limidan ularning ikkisi ham manfaatdor. Biri singlisi uchun qasd olgan bo'lsa, yana biri ortiqcha g'alvadan shu tariqa qutilgan bo'lishi mumkin. So'nggi xulosaga hali shoshilmasligimiz lozim. Tekshiruv davom etiring, Hasan. Hujjatlarni siz qoldiring. Do'stam, hali yordam bermasang bo'lmaydi. Shunaqa ish bo'lib qoldi. Sendan boshqa kim bor desam, bir umr haligi ismini chiqarmayman. Shunaqa degin. Demak, seni chet elga chiqarib yuborishim kerak. Shundaymi? Ha, do'stim, shunaqa. Keyin ozgina pulim berib tursang, yaxshi ish bo'lardi. Yo'qda sekin-sekin haligi ishlab uzvorardim-da. Xo'sh. Agar qo'lga tushib qolsang-chi? Endi bu yo'qqa peshonadan do'stim. Lekin nima bo'lgan taqdirda ham seni sotmayman, ishon. Seni sotish yo'q. Bir paytlar do'konim yonib ketganda qo'llab olganding. Mayli, o'sha do'stim hurmati yordam berganim bo'lsin. Faqat do'stim, undan avval bir joyga borib kelishimiz kerak. Rahmat do'stim, lekin qayerga boramiz? Shu 2-3 kishi bo'lib dala hovlida bir davomoqchi edik-da. Shunga
Rahmat, rahmat dostum. Lekin dalxovinga borolmayman. Shunday ham qidiruvda bo'lsam kerak. Qidirishayotgandir. Undan ko'ra do'koningga borib kelaylik ekan. U yerda ozgina olib dam olib olmasam, o'zimga kelib olmasam bo'lmaydi-da dostum. Buncha xavotir olmasang. Yerdagi bolalar borki, hammasi ishonarli bolalar. Hech xavotir olmagin, maylimi? U daladoshdan seni kim ham qidirardi? Qolaversa hozir do'konimga boradigan bo'lsang, seni darrov topa olishadi, tushundingmi? Mayli, mayli do'stim. Seni bilsang shu pulchi pul pulam ham yetib turasan. To'g'risi do'stim, pul bera olmayman. Endi bilasan, pul jigar qonidan bo'ladi deyshadi. Mayli do'stim, mayli. Haligi chegaradan bir amallab o'tsam bo'ldi. Yo'g'ini o'zim bir amallardan bir boshga bil o'rlim deyshadi-ku. Bo'lsa. Ketdigunda. Ha, mayli, mayli. Mayli. Bizdagi ma'lumotlarga ko'ra, marhum bilan oxirgi marta siz muloqotda bo'lgansiz. Tushunmadim. Marhum deganda kimni nazarda tutyapsiz? Ravshan Narqulovmi? Ravshan? Tushunmadim. Ravshanga nima bo'pti? O'libdimi? Qachon? Qayerda? U bilan qanday tanishsiz? Bor budini qumorda yutkazgandan avval menga ko'p yordamida ekandi. U bilan birga ishladik. Menga o'sha kun haqida batafsilroq gapiring. Ha, o'sha kuni u bilan tasodifan ko'rishib qoldik. Mashinamga o'tirdi. Ahvoli qanday edi? Negadir chuqur-chuqur nafas olayotgandi. Nimadandir bezovta bo'lib, nimadandir xavotir olayotgandi. Sababini so'rasam, to'g'risi aytgani yo'q. Keyin meni shahar chetiga olib qo'ydi, iltimos qildi. Nega? U bu kim bilan ko'rishmoqchi ekan? Ha, ya, Shokirmidi, Zokirmidi? Qanaqadir shunaqadir o'rtog'i bilan uchrashmoqchiligini aytgandi. Yo'lim o'sha tomonga bo'lgan uchun to'g'risi uni olib bordim. Uni yo'lni aynan qayerga tashlab ketdingiz? Aniq eslolmayman. Yo'l yarimida menga rahmat aytib tushib qoldi. Bor gap shu. Shunaqa deng. Shunaqa. O'rtoq qalay bo'lyapti? Ha, rahmat, amala. Ko'mirimiz tayyor. Ko'mir tayyor bo'lib qoldimi? Hozir mana shashini shuna qo'yamiz-ku. Qani qo'ychi? Shashni pishguncha ana bundan. Mana olib keldim, o'rtoq. Qani, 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 qani. Qani, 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 mana, mana, mana. Qani bir qo'lingdan bir shahliylik-chi. Hay, do'stim. Bu men qara og'ayna. Hali keladigan do'stlaring deb qolib ketishdi. Endi kelib qoladi, xodimga kelib qoladi. Sen shashlik pishirgungacha kelib qoladi. Men qara, hali do'stim, bu keladigan o'g'illaring ishonchli bolalarim ish qilaman. Buncha xavotir olma seni. O'zimga ishonganingdek ishonavergin, shundaymi? Tez-tez qimillasang aytib ey. Qanaqa bolasan o'zing? Davay. Qana, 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 qana. Lekinchi, bu hali qo'rani boshida shashlik qilib Ha, boshqacha da, boshqacha da. Bu g'ashdi nima bilmaysan-da, do'stim. Qani, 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 qani. Qani o'sha. Qani. Qani. Do'stligimiz abadiy bo'lsin, do'stligimizga ko'z tegmasin. Qani. Sen uchun do'stim. Ol. Yomon ketdi, yomon ketdi. Qani, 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 siz bilan ikkinchisini orasida, ha? Shu ichkarida o'tirsa ham bo'lardi-da, o'rtoq. O'rtoq, shu qo'rani boshida aytyapman-ku, hali pishirib, yaxshi boshqacha-da. Joyida boshqacha deysanmi? Qani, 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 qani. Hozirgina ichdik-ku, yana ichamiz. Aytyapman-ku, birinchi bilan ikkinchisini orasida qilaverishlik kerak. Qani, qani, do'stim, qani, qani, qani. Mayli, havo ham sovuq. Sen uchun do'stim. Mayli. Boringa shukr. Esalaman, seni chegaradan o'tkazib olsam bo'ldi. Qani, oldik.
Kimni aldamoqchi bo'lyapsiz? Nima? Aldayotganim yo'q. Uni aynan siz o'ldirganligingiz haqida bir necha dalillar orqali o'z tasdig'ini topdi. Yana qanaqa dalillar haqida gapiryapsiz? Jasad topilgan yerda yotgan shishada sizga tegishli barmoq izlari topildi. To'g'ri. O'sha yerda birga ishdik. Lekin uni o'ldirganim yo'q. O'sha yerda qoldirilgan bir necha buyumlar, ya'ni shashlik pishirishda ishlatiladigan uskunalar sizniki ekanligini inkor etmassiz? Meniki, to'g'ri. Lekin bu marhum bilan janjallashishingiz sababi nima deydi? U bilan janjallashganimiz yo'q. Men tinchgina mashinamga o'tirib ketganman. Marhum bilan janjallashganingizni atrofda ko'rganlar bor. Ko'rganlar deysizmi? Axir u atrofda hech kim yo'q edi-ku. Qolaversa, tergov boshidan beri berayotgan ko'rsatmalaringiz bir-birini inkor etmoqda. Keling, o'zingizni ham, bizni ham vaqtimizni olmasdan men bor gapni aytdim. To'g'ri, u bilan o'tirganimiz rost. Lekin meni o'ldirganim yo'q uni. Unda aytingchi, o'sha kuni sizni eyligingizda bo'lgan ko'ylagingizga marhumning qoni qayerdan tegib qoldi? Qon deysizmi? Qani, qayerga qon tegdi? Qani, olay do'stim. Qani. Mana qara do'stim, bu kunni yarim o'tib ketdi, bu og'aylaring kelmadi yo'q hali. Hozir shoshmay turchi. Telefon qilaychi man. Hozir. Menga qara. Hozir man bolalar bilan gaplashmasam borib bor kungacha man buni ikkinchisi bor mashinada bilasan-a? Barib mashinadan olib ketaman, boz gaplashtiraman. Tezlash, tezlash. Hozir. Shashligim pishdimi yanada? Tezlash. Alo. Ey Jonxon, keldimi bola ey? Ulpul qomatlaringmi? Qattasanlar. Ey do'stim, mashinangni och. Shoshmay tur do'stim. Bir tabiat qo'ynida qo'rani qo'yib shashlik pishirib maza qilib o'tiramiz degandiku. Mayli, mayli, o'zingizlar bilasizlar. Men endi sizlarga aytdim o'rto. Bo'pti, yana aytdim, bayada deb o'tirmanglar-da. Xo'p, bo'pti. Nima gap o'rto? Yana dovdirlar kelmaydigan bo'pti bor-ku. Yaxshi-ku. O'zimiz mazza qilib o'tiramiz, ha, ikkalamiz. O'zim hamchi to'g'risi qo'rqib turdim. Ana endi ko'nglim xotirjam bo'ldi. Mazza qilib bemalol o'tiramiz, o'rta. O'tiramiz. Mana. Menga qara, nima buni ko'tarib kelding? Ha? Men buni sheriga bor dedim-ku. U boshqa mehmonlarga atalgan edi. Yo'q-a? Endi bilmasam edi. Nima bo'pti? Ichoramiz, do'stim, ha? Bo'pti. Shoshmay tur. O'zim borib olib kelaman boshqasini. Mayli, mayli. Faqat qolib ketmagin, o'rta. Kelaman, o'tib tur. Shashlikni tezroq pishirib qo'yaman, kel. Ichimiz achib ketdi-yu.
Menga qara. Ravoyni? Pullar qani? Qanaqa pul ravoyni? Qanaqa pul deysanmi? Boya mashinamizda gaplashib o'tirganimizda sen so'ragan pullar haqida gapiryapman. Qani o'sha pullar? Ravoyni men qanaqa pullaringni ko'rganim yo'q. Menga qara. Sen o'sha pullarimga ko'z olaytirganing qani o'sha pullar deyapman men senga? Ravoyni men qanaqa pullaringni ko'rganim yo'q bo'lay agar. Sen men bilan hazillashyapsanmi? Tuzligimga tuzligimni tushiradigan bo'ldingmi? Yo'q. Yaramassan. Menga qara. Aslida o'sha kuni uni ko'rishim bilanoq ichki ishlarga xabar berishim kerak edi. Shunda bunaqa xatoga yo'l qo'ymagan bo'larmidim. O'sha kuni o'zimga kelib, ertalab qarasam, o'sha pullar mashinam o'rindig'ining tagiga tushib ketgan ekan. O'sha vaziyatdan to'g'risi juda afslandim. Shunda yana bir xatoga yo'l qo'ydim. O'z jinoyatimni yashirdim. Qilgan ishimdan pushaymonman. Qani edi hammasini ortga qaytarish iloji bo'lsa edi. Lekin ilojisi yo'q. Afsusdaman.